Ey, assalomu alaykum ey. Hamma zo'rmi mahalladoshlar, qishloqdoshlar, tuzukmisizlar? Esongina omongina yuribsizlarmi? Ey, kecha iftorlikda kimdir birov meni taom almashtirib ketdi. Kim almashtirib ketgan bo'lsa ham qaytarib bersin ey. Jonboshda jirtig'i bor edi. Ustiga tagib yozilgan edi. A harf qilib yozib qo'yib edim ey. Azamat deganda u yozib qo'yib edim shuni. Kimdir birov kiyib ketib qolibdi-da. Joyiga buni shitak tashib ketganda. Buni shitak tashib ketgan. Bunga yerda bunday belgisi bor ekan buning ey. Ham tagida bunday ko'k yozuvi bor ekanda. Ey, shuni tez qaytarib beringizlar ey. Jongi shatakin ey, lekin ey, bunov ey. Jongi bola shatakin. Men unday jong.